assalomu alaykum bugun sizlar bilan jajjigina shiringina mazali tartaletkalarni tayyorlaymiz birinchi idishga tuxum shakar hamda vanilin solib yaxshilab aralashtiramiz kale yumshab turgan sariyolarini solib venchikda bir xil bo'lgunicha aralashtirishda davom etamiz un hamda разрыхлитель solamiz albatta to'rti разрыхительlari xamirni yanayam chiroyli chiqishiga yordam beradi yumshoqqina xamir qorib olishimiz kerak xamirni ustini yopib o'n minutga tindirishga olib qo'yamiz endi krem uchun shakar tuxum hamda kraxmal solib aralashtirib sut quyamiz gazga qo'yib quyulgunicha tinmasdan aralashtirib turamiz saryog' hamda to'rtuni vanilinlaridan solib aralashtirib sovutishga qo'yib qo'yamiz xamirimizni yoyib gul shaklidagi qolipimiz bilan kesib xuddi shunaqa keks qolipchalariga o'rnatib chiqamiz xamirlarimizni o'rtasini vilka bilan sanchib qizib turgan duxovkaga tillarang bo'lgunicha jo'natamiz xamirlari judayam kumir kumir bo'ladi o'rtasiga sovugan kremni solib ustini xohlagancha chiroyli qilib mevalar bilan bezatamiz mayin mazali mevali tartletkalarimizni albatta sizlar ham tayyorlab ko'ringlar yoqimli ishtaha